بسم الله الرحمن الرحيم. تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ عَلَى عَبْدِهِ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر محدثاتها وكل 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 في النار <Sessizlik> alloh subhanava taolodan madad so'rab biz tavsir darsimizni davom ettiramiz allohga bolsin ki o'zini kitobini o'qitib shu kitobni ma'nolarini o'rganib o'zaro o'rtaizda dars qilib shuni qo'limizdan kelgancha Ta alloh taolo shuni tadbiq qilishlikka muvaffaq qilganligi alhamdulillah alloh subhanaa taoloni katta ne'mati buning uchun qancha inson hamd aytishi kerak bo'lgan narsa bu ho'p oh, biz o'tgan darsimizda vaylullil mutofifin surasidan o'n yettita oyat o'qigan edik o'n sakkizinchi oyatga kelib qolgan edik inna kitabal abrori shu oyatga kelgan edik ushbu sura juda katta bir bizga asl bo'lgan narsalarni axloqlarni o'rgatadi asosan tarozidan urganlar haqida boshlanadi vaylullil mutofifin bu tarozidan urishlik deganida biz aytdikki bu umumiy ya'ni o'lchovni noto'g'ri qo'ygan odamlarga vayl bo'lsin deyilgan vayl bo'lsin degani alloh subhanava taolodan bo'lgan vayl u o'lim halokat degani u tamom bo'ldi u odam degani bu faqatgina tarozidan urish degandakyn biz haligi tarozini toshini o'rtasini o'yib qo'yib masalan go'sht sotganda yoki bir narsa sotganda tarozidan urishlik tushunamiz u avalo kiradi ular aniq u lekin bu yerda tarozi degani o'lchamni noto'g'ri qo'yishlik birovga narsa berganingizda urib berasiz olganinizda to'liq olasiz birovni ishlatib turib haqqini bermaslik o'zi birovni ishini qilib qo'ysa haqqini to'liq undirib lmagancha qo'ymaydi ota guruh qozixona qilib qancha janjal bilan o'zini haqqini oladi o'ziga kelganda ko'p nima qilmaydida o'zini narsasini olishga kerak bo'lganda juda qo'ymaydi bu, bu narsa bizni ijtimoiy hayotimizni hamma narsasida ko'rsangiz bo'ladi buni masalan o'ziga qolsa chidamaydi masalan o'zini qiziga rozi bo'lmagan narsani bir <laughs> xil ayollar keliniga ko'radi <laughs> shuni o'zini qiziga bo'lsa doim qudosini yomonlab yuradi unday qiladi bunday qiladi deb lekin keliniga bo'lsa bilib turgan holatda ochiqchasiga adolatsizlik bilan muomala qiladi uni eri ham bilib turadi qo'y nima qilasan shuni bechorani birovni balasi deb qo'yadi insobi bo'lsa o'g'li endi onam ekan deb bir narsa deyolmaydi bunaqangi narsa shu oyatga kiradi shu shuham kiradi mana shu narsa ya'ni tarozini posangisini to'g'ri qo'ymaslik hayotda yashaganingizdan keyin siz o'zizga haligi bizni o'zbeklarda bir maqol bor <laughs> pichoqni o'zingga ur keyin og'rimasa boshqaga ur xuddi o'shanday o'zizga qanday muomala qilinishligini xohlasangiz siz ham odamlarga xuddi shunday muomala qilishingiz kerak hech kim o'zini qizini singlisini bitta muttaham olib turib xor bo'lib qilib yurishligini hech kim xohlamaydi lekin hozirgi kunda ko'rasizki qancha qancha ayollarni <laughs> <laughs> qanday e holatda yurganligini ko'rib agarda shuni eri bilan gaplashsa uydi buyda deydi yoki bo'lmasa gaplashishni ham xohlamaydi hech kim gapiga ham quloq solmaydi o'ziga qolganda rozi bo'lmaydi o'shani xuddi shuni rasulullohni oldiga bir odam kelib turib ey rasululloh men zino qilmoqchiman shunga ruxsat bering deganda rasululloh buyoqqa kelib o'tirgin sen shu onangde birov shuni zino qilaman desa rozi bo'lasanmi degani yo'q odamlar ham hech kim ham o'zini onasiga rozi bo'lmaydi yoki qizingni yoki opangni yoki xolangni hammasini bitta bitta aytib chiqqanlar ana o'shandan keyin keyin haligi ke odamni qalb ko'kragidan rasululloh qo'llarini qo'yib duo qildilar haqqiga uni ichidagi yomonliklarni ketkazgin deb mana shunday de tarbiya bilan chiqarib yuborganlar haqiqatda bu bu ham o'zi uzhe inson o'ziga qo'yib ko'rsa o'zi rozi bo'lmaydi o'sha narsaga lekin birovlarga bu muomalani qilaveradi mana shu narsani hammamiz o'zimizga tadbiq qilishimiz kerak o'sha vaylullil mutoffifinga kirib qolmaslik uchun sizga odamlar qanday muomala qilishligini yaxshi ko'rsangiz siz ham odamlarga xuddi shunday muomala qiling keyin yomon e, odamlarni nomay amallari sijjinda bo'ladi deyildi va uni muqobilida abror kishilarni nomay amali kitobi elliyinda bo'ladi deyildi bugun shundan boshlaymiz qur'onni mataniyligi shundan mataniy degani qur'on agar yaxshi odamlarni aytsa keyin yomon odamlarni aytadi yoki yomon odamlarni oqibatini aytsa yaxshi odamlar do'zax ashoblari keyin jannat ashoblari yani ana shunday ikki tomonni yani olib ketadi mana shu bilan ulamolar aytishganki mataniya deganligi shu ikki tomon bilan tushuntiradi xuddi qushni ikki qanoti bo'lganday ham u tomon bu tomonda inson tushunsa o'rtada haq chiqadi e, fojir bo'lgan odamlarni namoyi amali sijinda bo'lsa abror bo'lgan kishilarni namoyi amali illiyin elliyin degani oliy bir makon degani uni qayer olloh biladi degani oliy bir makanun aliy degani oliy joyda bo'ladi bir narsaga biz e, agar e'tibor qaratsak mana shu o'rinda bir hikoya hozir yodimga kelib qoldi bir odam o'zicha odamlarni bir sinash uchun bir juda yam boy odam odamlarni sinash uchun odamlardan borib narsa so'rabdi borib xuddi tilamchidaky bo'lib turib menga narsa bering kimdir bir so'm bergan bir dirham bergan borib undan so'ragan kim bersa o'sha berganini yozib qo'yavergan varaqqa bu oda bir so'm yana bir bor kimdir bitta echki bergan kimdir bitta qo'y bergan bir odam bir tuya beribdi yana bittasi juda qattiq so'rab nima qilganda bir boy odam o'nta tuya beribdi olloh uchun keyin hamma narsani yozgandan keyin haligi odamlarni hammasini yig'ib turib o'zini tanitib uni boyligini aytib turib aytgan ekanki kim menga bitta bergan bo'lsa o'shanga o'n barovar qilib qaytaraman deb bir so'm bergan odamga o'n so'm qaytargan bitta echki berganga o'nta echki o'nta tuya berganga yuzta tuya beribdi shunda haligi odamlar juda afsus yeb qolgan qani endi men ham ko'proq narsa bermagan ekanman dei biriga o'n bo'lib qaytib keldiku eh attang shunga ko'proq bermayapman ekan deb bunga aniq ishongandan keyin odam masalan tijoratingiz agar biriga o'n bo'lib qaytayotgan tijorat bo'lsa hozir yer yuzida unaqa tijorat yo'qda endi bitta yarim halii hech kim bilmagan bir narsalar monopoliya bo'lmasa o'zi umumin normal tijoratda bunaqa foyda yo'q biriga o'n qaytadigan tijorat olloh subhana va taolo mana shuni va'da qildi o'n barobardan yetti yuz barobargacha o'shanga ishonsa inson o'shanda olloh uchun berib xursand bo'ladi ana shu odamlarni shu ishonchidan foydalangan ba'zi bir odamlar o'zini tozir ko'rsatib odamlardan pul olib uni foyda qilib berib pul olib foyda qilib berib bir o'zini boy degan nom chiqarib qancha ishlar bo'lmagan shunda bir tuda bir tuda qo'ylarni yetaklab olib kelib berib ketgan odamlar unga pul topshirishlik uchun eshigida turgan odamlar o'sha ochiri turibdi navbatda turgan odamlar navbatda turyapti galagala odamlar hatto shunchalik bo'lar bu, bu, ekanki o'rtada vositachilar ham pul ishlab qolgan uni pulini olib berish uchun chunki pul foyda bo'lyapti bergan narsasi qanchadir vaqtda qanchadandir bo'lib qaytyapti keyin chang bosilgandan keyin tagimizdagi narsa otmi eshakmi keyin ma'lum bo'ldi chang bosilsa bilasan tagingdagi otmi eshakligini deydiku o'sha chang to'polong bo'lgan paytda odam nima bo'lganini biladi nima uchun shuncha odam shunchalik bir navbatda turib pul topshiryapti ertaga bergan narsam menga qaytib keladi deb o'ylayapti inson ana shu narsaga iymon keltirishi kerakki avval ertak oxirat bor qiyomat bor unda hamma narsa hozir mana shu oyatda eslatyaptiki abror kishi yaxshi odamlarni nomoyi amali kitobi ular nimada inliyinda yozilgan ro'yxat turibdi bu yoqda yani ana o'sha kitobda bizni hamma qilgan ishlarimiz yozilaveradi nima amal qilsa o'shani agar abrorlardan bo'lsak alloh o'shalardan qilsin bizni o'shanda sizni qilgan amallaringiz hammasi yozilib turaveradi bu deganiki sen qo'rqma hech qanday amaling zoyi bo'lib ketgani yo'q uni odamlar bilishi shart emas sizni qilgan narsangizni ana shunga qanchalik iymoningiz komil bo'lsa shunchalik amalni xolis qiladi shunchalik inson o'zi qilgan amaliga xursand bo'ladi bergan narsasiga o'zidan o'zi ich ichidan xursand bo'laveradi chunki u yoqda ko'payyapti deydi unga ishonmagan odam nima qiladi u avvalasi bermaydi agar mabodo berib qolsa ham bir nimanidir ilinjisida beradi u o'sha uchun bergan narsasini bugun berib ertaga gapiradi shu gapni chiqarib gapiradi masalan bir narsani berib qo'ygan bo'lsa misol birovga bir qo'y sadaqa qilgan bo'lsa shu hozir qo'ylarni narxi nechi pul ekan a bozorda deydi hech qo'y haqida gap ketayotgani yo'q ha nima qildi deb so'raysiz nima qildi palonchi bo'lsa kerak a kecha aytyapman anaga bitta qo'y beruvdim nechi pul ekan shu deb hayron bo'lib qoldim k qiynalgan ekan alloh uchun berib yubordim deb o'shani aytish kerak shuni aytmaguncha shayton qo'ymaydi qilgan yaxshilikni albatta zikr qildirtiradi nima uchun o'shani odam aytadi ana shu bu byoqda nimaga ishonch yo'qda tijoratida bo'lsa yashiradi bir joyga masalan tijorat bo'layotgan bo'lsa o'n barobar foydasi bo'lsa bir joyga pul yotqizdim o'shanga o'n barvar bo'lyapti ekan deb hech kimga aytmaydi qachon u ishi tugab zarar ko'rish boshlangandan keyin keyin chiqadida aytadi mana shu qilib bo'lib turuvdi bo'lmay qoldi shikoyatini boshlaydi keyin inson tabiati mana shunaqa demak inson avvalambor oxiratga ishonib olishi kerak inson qilgan amallarimiz hammasi yozilyapti yozilgan narsalar hammasi ertaga beriladi bizga beriladi alloh subhana va taolo insonni bekorga yaratib qo'ymabdi ekan agar hozir masalan hammamiz shu yelkamizda turgan farishtalar ko'zimizga ko'ringanda nima bo'lardi shuncha odamni hammani yelkasida ikkitadan farishta turibdi hali bu darsga tushgan farishtalardan tashqari rahmat farishtalari insonni oldi orqasidan asrab yurayotgan farishtalardan tashqari ikkita yelkangizda farishta umuman ketmasdan siz tug'ilgandan boshlab o'lguninizcha ularni ishi sizni ishingizni yozish kitobga yozilaveradi u qanday yozyapti olloh biladi ularni shunchalik siz e'tiborli odamsizki sizga oddiy masalan shu nimada ikkita farishta yozilgan qo'yilgan undan tashqari qancha farishtalar bor siz uchun osmonda qancha narsalar tadbirlar bo'lyapti shuning uchun inson o'zini kimligini avval o'ylab olish kerak alloh subhanau va taolo insonni bekor Ta yaratgani yo'q inson o'ylaydimiki uni shunday bekorga alloh taolo yaratib qo'ydi deb hech qachon abadan bunday bo'lmaydi alloh taolo bir maqsad uchun yaratdi insonni u maqsadi o'ziga ibodat qilishligi o'shanin uchun yo'lni ochiq oydin ko'rsatdi payg'ambar yubordi bayon qildi haq nohaq bayon qildi ana shunda to'g'ri yurgan yani odamlar nojot topadi ular uchun jannatlar tagidan anhorlar oqadigan inson ko'zi ko'rmagan quloq eshitmagan birorta odamni xayoliga kelmagan narsalarni tayyorlab qo'ydi shuni <coughs> bilish kerak inson shuning uchun alloh subhanava taolo eslatadi kalla inna eslatadinia baland yerda degani kitobi va yana bu uni sha'nini ko'tarish bu va maro ma... degani sen qayerdan bilasan uni bu deganiki bu juda katta narsa illiyin degani juda katta narsa hamma abror kishilarni yaxshilarni namoyo amali ro'yxati o'sha joyda turadi hozir masalan shu dunyoda seni ro'yxating senga dela ochilgan ekan desa senga raqam qo'yilgan ekan kod qo'yilgan ekan senga desa u qanday bo'ladi odam yana bo'lib ham bir kuchlik bir qudratli kuch tarafidan qo'yilgan ekan desa uyquiz kelmay qoladiku qanday qilib turib o'sha kotni oldirsam ekan deb yuradi odam birinchi ishi alloh subhana va taolo har bitta odamga kod qo'yib qo'ygan mana shunday har bitta odamga dela ochilgan bu nima nomo amal ochilgan bu bir nechta oyatlarda aytilyapti bu narsa bizni amallarimiz og'zingizdan nima chiqsaroqib biror bir gap chiqsa farishtalar hozir hozir shunday gapingizni nima gapirsangiz yozadi nima ish qiling yozadi aqlli odam endi o'ylaydiki palonchi odam gapiryapti ekan deb siz ham gapiraversangiz u sizni nomoyingizga amalga yoziladi sizni gapirgan gapingizni unikiga olib borib yozib qo'ymaydi hech qachon iqro o'qi kitobingni mana seni o'zingga o'zing kifoya qilasan kitob oldiga beriladi ana o'shanda kitobdagi narsaga qarasangiz hamma sizni qilgan narsangiz shu sahifada yozilgan buni ozroq tasavvur qilib ko'ring o'ylab ko'ring amallar yozilayotganligini ana o'sha o'shanda keyin o'sha inson o'shanga qarab ish qiladi u raqamlab yozib qo'yilgan kitob marqum degani shu shakllab yozib qo'yilgan bu insonni nomoyi amali yozilingan raqamlangan kitob hammaniki alohida o'ziga xos hech kim birovniki birovga o'tmaydigan narsa bu yashhaduul unda muqarrab farishtalar u kitobni ko'radi uni farishtalarni qo'lidan o'tadi bu kitob avvalambor insonni yozuvchisi farishtalar u namoyi amal illiginda turgan namoyi amalingiz sizni raqamingiz sizni kitobingiz unda farishtalarni qo'lida bo'ladi bunda siz xotirjam bo'ling hech qachon sizga qilmagan narsangizni qildi deb yozib qo'yilmaydi yoki siz qilgan ishlarni ular esdan chiqarib yo tushib qolib bir joyda qolib ketmaydi u ollohga muqarrab bo'lgan eng yaqin bo'lgan farishtalar o'sha kitob bilan shug'ullanadi o'shalarni qo'lidan o'tadi bu narsa yanzurun yana qiyomatni tafsilotini alloh taolo bizga eslatyapti abror <laughs> bo'lgan kishilar <laughs> yaxshi odamlar <laughs> ne'matda bo'ladi ya'ni jannatda jannatni hozir <laughs> naim deyilyapti chunki jannatga kirgan odam yanam vala yayas ya'ni faqatgina ne'matlanadi hech qachon inson bir <laughs> qiyinchilik kulfatga uchramaydi shu dunyoni o'zida qarasangiz hozir hamma narsada zarar borligini ko'rasiz masalan ba'zi odamlar choyni zarari haqida yozadi shunchalik o'rgansa agar choy ichsa xuddi zahar ichgandak holatga olib borib qo'yadi odamni bitta professor bor ekan choy haqida gapirgan o'sha odamni gapini eshitganmizki shu o'zi haqida gapirib beryapti uyga kirib birinchi aytayotgan gapi bolalar choy ichib qo'ymadimi deb so'ray ekan ya'ni choyni zararini rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kirganda nima qilardilar desa musvak ishlatardilar degan yani oysha oy onamiz bu odam uyga kirganda birinchi qilayotgan ishi şey, bolalar choy ichmadimi deb so'raydi shu darajada choydan saqlanish uchun nimaga choyni zarari bor deb ya'ni agar tekshirsangiz hozir oladigan havoni ham zarari bor hamma narsa zararlik yeydigan ovqatlarimiz qancha yeb bo'lgandan keyingi holatlar yashashimiz o'zi inson mana shunday kabat qiyinchilikda yaratilgan ammo oxirat buni aksi hech qanday oxiratda biror bir zarar zahmat yo'q hozir shuncha ne'matni ichida o'tirib odam uxlolmay o'tiradi nima uxlolmayapman desa o'ziga o'zi javob topib berolmaydi hamma narsa bor yeiligi bor ichkiligi bor hamma ketidan birov quvalab kelib turgani yo'q yoki uyini bombalab o'zi ko'chada kapalarda yashab yurgani yo'q bola chaqani oldida rohatda yotibdi uyqu kelmaydi lekin bu dunyoni ana shunday an alloh taolo mana shunday qiyinchilik bilan o'rab qo'yganligidan bu yoki ovqat yesa ham shunday qarasangiz mubtalo kasallar qancha odamlar hammani bir yeri og'riydi hammani birov bilan gaplashsangiz o'sha hamma dard shunday ekan deb ko'rasiz keyin hammani o'ziga yarasha muammosi bor lekin jannat bo'lsa lafi naim u jannat hamma tomondan ne'mat o'sha uchun ham jannatda demasdan naimda deganligi o'sha jannatni eng katta sifatlaridan biri bu ular so'rilar ustida qarab turishadi ya'ni qarab turishadi degani qaraganliklari bu yerda hozir nimaga qaraganliklari aytilimayapti o'zlarini mulkiga qaraydi mana hadisda keladi o'zini so'risida o'tirgan holatda jannat ahli o'zini mulkiga qaraydi uni mulki uni mulki shunaqangi kattaki uni bitta otliq odam necha yuz yil agar chopsa ham uni mulki tugamaydi shunchalik darajada mulkiga unda qancha qasrlar huri inlar hammasi ko'ziga ko'rib turadi baland so'rilar ustida turib o'zini mulkiga olloh bergan ne'matlariga qarab turadi yana eng katta ne'mati jannatga ke kirgandan keyingisi jannat bilan do'zaxni o'rtasiga olib kelib turib o'limni bir qo'y suratida olib kelib so'yilar ekan o'limni qo'y suratida olib kelib turib shaklida so'yilar ekan so'yib turib jannat ahliga qarab ey jannat ahli bundan keyin mangulik o'lish yo'q der ekan yani, o'lim yo'q har qancha yashasa inson o'lmaydi jannatga kirgan odamlar abadiy jannatda qolib ketadi umuman jannatga chiqmaydi jannat tugab ketadi deganlar noto'g'ri gap bu ahli sunna va jamoani aqidasi shu jannat davom etadi allohni davom ettirishligi bilan davom etadi do'zax ahliga qarab turib ey do'zax ahli endi mangulik deydi bu jannat ahli uchun juda katta ne'mat do'zax ahli uchun juda de, katta eng katta musibat bo'ladi mangulik chunki bir kunemas bir kun tugaydi degan narsa bo'lsa o'shangacha bir odamga tasalli bo'ladi kuyib kuyib oxiri yo'qolib ketamiz qachondir bir kun deyishligi mumkinda lekin jahannam tugamaydi o'lim degan narsa yo'q bo'ladi shunchalik katta ne'mat shuncha katta bir so'rilar ustida tagida anhorlar oqib turgan holatda yana buni ustiga tugamasligi buni biling endi ularni yuzlarida ne'matni xursandlik xursandchilik shodiyonasini siz bilasiz shunday yuziga qaragan odam jannat ahlida ular maishatda yashayotganligi bilinib turadi bilinmasinmi shunday maishatda yashagandan keyin uyerda kasallik bo'lmasa yosh bo'lsa hamma narsa bo'lsa uyqu degan narsa bo'lmasa qiyinchilik bo'lmasa har kuni olloh subhanaa taoloni jamolini ko'rib turgan bo'lsa unday holatda insonni yuzida o'sha nadratul naim xursandchilik ne'matni alomati o'zi insonni yuzidan ko'rinib turadi uku o'zi gaplaridan uni hayotini yashashligini endi qo'yavering uni hattoki haligi rangko'r holsor deydiku bizda rangko'r shunday rangiga qarasangiz o'zi turgan holati ne'matni ko'rsatadirohiqi <laughs> maxtun ularga rohiq bu jannatdagi xomir jannatda ichiliadigan xomir rohiq degan ism bilan ismlangan ekan maxtum degani og'zi yopilgan berkitilngan og'zi berkitilnganligi uni nihoyatda sifati yaxshiligi va xatin bosilgan unga maxsus siz uchun xuddiki yangi narsa ochib ichgandak o'zi ustiga xatin bosilgan yoki og'zi berkitilingan rohiqdan ularga ichiriladi u jannatni xomiri dunyoni hamrida emas dunyoni xamrini odam maishat qilishligi uchun ichadi lekin uni hidi ham uni mazasi ham uni ta'siri ham faqatgina balo kulfat keltiradi odamni sog'ligiga ham zarar odamni aqliga odamni axloqiga hamma narsani minusga uradi bu dunyoni xamri lekin maishat uchun inson shuni ichadi jannatdagi xamir bo'lsa u olloh va taoloni bandalari uchun bergan ne'mati u uni endi tasavvur qiling endi shuni qanaqaligini kimki agar bu dunyoda xamir ichsa oxiratda xamir ichmaydi degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar agar kim bu dunyoda xamir ichsa oxiratda undan mahrum bo'ladi shu dunyodagi sizni qilgan amallaringiz narigi dunyoda oxiratda xuddi o'sha nimasi muqobilicha bo'ladi yusqovna qavuna deganligi kim tarafidan ularga beriladi boshqa oyatda vasaqohum robbuhum sharoban tohuro robbilari ularga sug'oradi degan bu yerda yusqovna kim tarafidan berilishligidan qat'iy nazar jannatda demak bu deganiki yuzqoa degani ularga sug'oriladi degani ular mahdum xizmat qilingan bo'ladi atrofda ularga yosh bolalar xizmat qilib yuradi mevalar shunday egilgan holatda bo'ladi qo'lini uzatsa meva shunday o'zi insonni qo'liga kelib turgan bo'ladi jannatdagi mevalar anor masalan uzum qanaqangi meva aytilingan bo'lsa ibn abbos roziyallohu anhu aytganlari kabi faqat bular biz uchun bildirish uchun ism bu ammo jannatni mevasi u jannatni o'ziga xos bo'lgan meva bu bu dunyoni mevasidey masalan yegandan keyin qorinni og'ritadigan hazm bo'lishi qiyin bo'ladigan yoki ozroq turib aynib qoladigan ta'mi bir xil birda unday birda bunday chiqadigan narsa emas u ya'ni u jannatga xos bo'lgan alloh taoloni ziyofat uyini mo'min bandalar uchun tayyorlab qo'ygan mevalar bular ham ham xuddi shunday yuz deganligi demak ularga sug'oriladi degani ularga xizmat qilinganligidan atrofda ularga tinimsiz farishtalar jannatdagi xizmatchilar xizmat qilib turganligi birorta bir tomondan qiyinchilik yoki yetmay qolish degan narsa yo'q jannat ahli kelib turib shu joyingdan tashlab boshqa joyga borasanmi desa yo'q deydiular jannatdan boshqa joyga o'tishlikni hech ham istamaydi menga faqat tiyinmanglar mana shu joyda qo'yib beringlar meni deydi xitamu ya'ni mana shu jannatni ichiladigan xamirini beriladigan xamirni xitami tugashligi misk masalan bu nima qilsak masalan qahva ichganingizda tagida nima qoladi choy ichsangiz tagida bir qurumi qoladi o'sha şey xitami deyiladi yoki ichganingizdan keyin oxiridan chiqayotgan mazasi ham xitam deyiladi oxiridan chiqayotgan mazasi jannatni xamirini ichgan paytda oxiridan chiqayotgan narsa misk keladi uni tugashligi misk bilan tugaydi shunchalik darajada ichgandan keyin hamma joyga miskni hidi urib ketadi mana shuncha ne'matlarni aytib alloh taolo aytyaptiki mana shu narsada talashganlar talashsin shunda yetish uchun musobaqa qilinglar mana shunga o'zi tanaffus degani arab tilida shaytun nafis deyiladi nafis narsa degani insonni nafsi unga qiziqadigan narsani inson ishtiyoqmand bo'ladigan narsa nafis deyiladi tanaffus degani o'shanaqangi nafis qimmatbaho narsaga o'zini urish kim oldi qilib kim olaman deb turib talashishlikni tanaffus deyiladi sizlar talashsalaring mana shunda talashinglar qancha bo'lsa ham biz mana shu narsalarni bilmaganlikdan nimada talashamiz arzimagan dunyoni matosida talashai dunyoni qarasa talashayotgan bir qarich yer uchun odamlar bir birini o'ldiradi otasidan qolgan arzimagan bir eski ar bir matolar uchun aka ukalar bir biri bilan yuz ko'rmas bo'lib ketadi qancha qancha aka ukalarni ko'rgansiz qavmi qarindoshlar yaxshigina tinchgina yashab turgan joyida kimidir o'lib qolsa o'shani merosiga talashib qancha qancha hatto odam o'ldirishgacha boradi arzimagan narsalarda qotilliklar bo'ladi qancha qancha sila rahm uzilinadi ular arzimaydigan narsa buni agar haqiqatini dunyoni haqiqatini bilib oxiratni ne'matini haqiqatini inson bilsa mana shu gap keladiki mana shunda musobaqa qilgan odamlar shunda musobaqa qilsin sizlar shuning uchun yashanglar hayollaringda mana shu narsa bo'lsin butun harakatlaring mehnatlaring mana shu narsaga bo'lsin bu arziydigan narsa shu o'zi arziydi mana shunda musobaqa qilsa arziydi va <laughs> mizaju jannatda ichilinadigan shu xamirni aralashtirilgan narsasi tasnim degan buloqdan buloq suvidan aralashtirilgan tasnim uni alloh taolo o'zi bayon qilyaptiki ayna yashrobu bihal ollohga eng yaqin bandalar ichadigan buloq u demak jannatdagi eng oliy eng baland buloqni ismi aollohga eng ki yaqin kishilar ichadigan buloqni ismi tasnim deyiladi mana shu tasnimdan suvidan u xamirga aralashtirilgan buni mazasini buni ne'matni qanaqaligini olloh biladi ana endi va mizajuhu min tasnim tasnim nima yashrobu bihal muqarrabun allohga eng muqarrab bo'lgan bandalar <laughs> uni ichadigan buloq u tasnim o'zi tasnim degani yuqori ma'noda o'zi tuyani o'rkachini <laughs> ham sanam deyiladi sanam degani eng cho'qqisi degani demak tasnim shu cho'qqi yuqori <laughs> degan ma'nodan kelgan bu bir <laughs> buloqni <laughs> ismi jannatdagi eng oliy martabadagi buloq ekan bu endi olloh subhanava taolo oxiratni eslatgandan keyin jannatni eslatgandan keyin voqelikda o'zimizni voqelikni gapirishga o'tyapti sahobalar yashab turgan paytdagi holat mana sizlarda borayotgan yaxshi odamlarni borayotgan joyi mana bu yomon odamlarni borayotgan joyi mana bu oqibatni bildilaringmi endi voqelikka qaytamiz mujrim bo'lgan odamlar kofirlar demayapti bu yerda mujrimlar deyapti u kofirlar mujrim ular ya'ni birovni haqqini yeydigan zo'ravon birovni tinch yashashga qo'ymaydigan u bilan hech kimni ishi bo'lmasa ham bu odamlarni chuqalab yuradigan mujrim mana shunday mujrim bo'lgan odamlar iymonli odamlarni ustidan kulishardi agar oldilaridan o'tib qolsa ko'zlarini qisib bir biriga masxara qilib turib ko'rsatardi bu makkada rasululloh sollallohu alayhi vasallam davat qilib chiqqan paytlarida mana shu narsa bo'ldi bu hayot davom etar ekan o'sha narsa davom etadi hozirgi kundagi bizni eng ehtiyojimiz bor bo'lgan nima bizga namuna makka hayotini biz tarixini yaxshi o'rganishimiz kerak faraz qiling o'sha joyda rasulullohni yonida yuribsiz hozir havas qilamizmi havas qilmaymizmi o'sha makkaga e, rasululloh da'vat qilgan paytda yonida bo'lib qolishlikni kim havas qilmaydi shuni qaysi mo'min kishi havas qilmaydi o'sha holatni albatta rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki hali odamlarga shunday zamon keladiki meni bir marta ko'rishligi meni bir marta ko'rishligi butun dunyodagi hamma ne'matdan ko'ra yaxshi bo'ladi masalan siz faraz qiling shu dunyoda hamma ne'mat sizga berildi lekin shu ne'matlarni muqobilida sizga aytilinadiki sharti hozir muhammad hozirmuhammad alayhi vasallamni bir marta ko'rasan qaytib kelganingda na bolang na ahling na uy mol dunyong hech nimang bo'lmaydi rozimisan desa nima deysiz lekin o'zini bir marta ko'rasan desa albatta roziman deysiz i̇şte o'sha sahobalar shunaqangi baxtli hayotda yashagan endi ularni hayoti qanaqa bo'lgan hayot shundayki rasululloh sallallohu alayhi vasallam davat qilgan paytlarida rasulullohga iymon keltirgan abu bakr ali roziyallohu anhu undan tashqari ammor habobib arat bilol bechoralar iymon keltirgan bularni abu jahlga o'xshagan zo'ravon mujrimlar iymon kim iymon keltirsa o'shani borib agar boy odam bo'layotgan bo'lsa ogohlantirib qara sen ko'zingga qaragin agar iymoningdan qaytmayotgan bo'lsang bugundan boshlab seni tijoratingni sindiramiz o'zingni unday qilamiz bunday qilamiz deb qo'rqitib kelardi agar kambag'al bo'layotgan bo'lsa olib chiqib urar edi bilgan narsasini qilgan uyma uy har bir odamni o'zini ahliga borib turib buyruq qilganki bular qiynanglar o'ldirgan mana amar ib yasirni otalari yosirni onasini o'ldirgan abu jahl shunday qorniga nayzani sanchib o'ldirgan shuncha qiyinchilikni qattiqligidan ammor kufr kalimasini aytib qutulib qolgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin oldilaridan o'tganlarida juda qattiq holat bo'lgan har kuni olib chiqib azoblar ekan ota onasini o'zini olib chiqib shunday ko'chada issiqda azoblasa rasululloh yonidan o'tyaptilar yordam berolmaydi ularga ey oliyosir sabr qilinglar sizlarni boradigan joylaring jannat deb o'tardilar lekin qo'y mana buni qilmagin deyolmaganlar shuning uchun ham bu abu jahllar <coughs> allohni la'nati bo'lsin bunga bu bu ummatni fir'avni deb shuning uchun aytilgan judayam zo'ravon bir battar odam yomon odam bo'lgan ana shularni shu qo'li bilan urib o'ldirgan hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldirishgacha borgan oxiri o'ldiramiz degan rasulullohni o'ldiramiz deganda abu tolib chiqib uni o'ldirtirishga yo'l qo'ymaymiz deb o'zini qavmi qarindoshlarini amakilarini hammasini yig'ib aytgan ekanki himoya qilamiz degan o'zlari kofir lekin himoya qilgan <coughs> abu tolibni bir dara hovlisi bo'lgan o'sha dara hovlisiga borib payg'ambarimiz alayhi vasallamni yerga olib borib butun qarindoshlarini hammasini yig'ib turib kim kelsa kirgizmanglar deb rasulullohni o'rab turgan o'sha yerda shunda keyin qurayish aytganki agar bunchalik himoya qilayotgan bo'lsanglar sizlar bilan aloqani uzamiz degan mayli uzamiz degan tijorat nikoh oldi berdi hamma narsani uzgan uch yil davom etgan bu narsa shunchalik qattiq qiyinchilik bo'lib ketganki ochlikdan o'lish darajasigacha borgan daraxtlarni tomirlarini kovlab yeb juda qiyin holatda bo'lgan lekin rasulullohni topshirmagan ular ularga ular aytganki shu muhammadni bizga topshirasizlar biz uni o'ldiramiz tamom shu bilan tugaydi ishimiz degan bo'lmasa bu yerda qarindoshchilik bu yerda tanish bilish degan narsa ketmaydi shunchalik darajada haq haqqa qarshi turgan bular biz hozir havas qilamiz rasulullohni yonida turishlikni deb hammamiz bir ovozdan ha deymiz lekin rasulullohni yonida turishlikni o'zi bo'lmagan unda qancha qancha fitnalantirib mana habbob ibn aratga o'xshaganlar orqasida himoyachisi bo'lmagan odamlar juda qattiq azobda bo'lgan ba'zilar ko'pchiligi o'sha bechoralarni ko'pchiligi kufr kalimasini aytib qutulib qolgan ekan illo bilol roziyallohu anhu hech qachon bu gapni aytmagan ahad ahad deb o'sha toshda turavergan bu saudiyani issig'ini borib yashab ko'rgan odam biladi u toshni issig'i agar ustiga go'sht güşt qo'ysangiz go'shtni pishirib qo'yaditgan issiq bo'ladi shu darajada qattiq toshlar chatnab ketadi ana shu issiqda yotqizib qo'yib qorniga katta katta toshlarni ustiga qo'yib qo'ygan qorniga bu narsani u toshni o'zi aslida og'ir toshni odamni ustiga qo'ysa badaniga o'sha og'irligi bilan issiqni boskan xuddi uttuklab bosgandek bu juda qattiq azob bo'ladi mana shunday azoblarda chidab turavergan ular o'lgani o'lgan sabr qilgani sabr qilgan oxiri umuman chidab bo'lmagandan keyin habashistonga hijrat qilib qochib ketgan o'shanda ham qo'ymay orqasidan amr ibn osti jo'natgan hadyalar berib turib borib ularni ushlab kelish uchun orqasidan odam jo'natgan o'zi bo'lmagan u paytda o'sha haqda turishlikni o'zi bo'lmagan shuncha qiyinchilik bo'lgan holatda sabr qildilar o'n uch yil mana shu holatda turdi u ustidan kulish masxara qilishlar mana yerdagi narsa edi agar oldilaridan o'tib qolsa ko'zi bilan ko'rsatib mana jannat ahli o'tyapti bular jannatga kirayotgan odamlar bular bular hammasi mana sh jannatga kiradi mana shu kambag'allarni bilol boshqa kambag'allarni o jannat ahli buyoqka qani deb olib kelib urib tepib bilganini qilgan uylariga qaytgan paytda o'zlarini uylariga xursand bo'lib agar uylariga qaytsalar xursand bo'lib kulib xaholab uyga qaytgan chunki uni maza ishi yaxshi u yerda sayyida hech kim hech narsa deyaolmayapt nega alloh olloh va taolo mana shunday zaiflikni musulmonlarga xohladi bu qiyomat kunigacha bizga bir madrasa dars bo'ldiki iymon mana shu bilan boshlanadi mana shu bilan iymon o'zi sinalib toplanadi qilichni yasash uchun avval uni olovga solinadi u qilichni taxtadan yasab qo'ysa qilich bo'lmaydi u ish bermaydi u olovga solmasa bo'lmaydi temirni olovga solmasangiz qilich bo'lmaydi u qachon olovga solasiz olovdan chiqarib suvga solasiz chiqarib yana olovga tutasiz qanchalik darajada u temirni olovga solib qancha toplansa shuncha u keskir va pishiq qilish bo'ladi iymon xuddi mana shu madrasani o'tmaguncha u iymon bo'lmaydi u hammani oshig'i oljin bo'laversa iymon keltirgan odamlar o'z yaxshi bo'lib ketdi hamma narsa yaxshi bo'lib ketaversa u sinov bo'lmaydi alloh va taolo buni xohlamadi odamlardan shuning uchun bilingki bu dunyo qiyinchilikni ustiga qurilgan qachon tinchlik bo'lar ekan qachon bir yaxshilik bo'lar ekan deb odam kutib yashab hayotini o'tkazib yuboradi mana shu yashab turgan holatingizda iymon lazzatini tota olsangiz siz ana o'shanda siz haqiqiy to'g'ri tavfiqda yashagan bo'lasiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni biz hammamiz hozir yaxshi ko'ramiz rasulullohga salovat aytamiz hozir rasulullohga salovatxonlik qilayotgan salovatxonlar o'sha rasulullohni o'sha paytda yonida turib berarmikan ajab agar o'sha payt hozir olib borib qo'ysangiz agar bu o'zidan o'zi bo'lmaydi bu narsani şey oldilaridan o'tsa ularni ustidan kuladi tag'omuz degani ko'z bilan ishora qilish degani rasulullohni oldilariga makka fath bo'lganda rasululloh o'limga buyurgan odamlar bo'lgan agar kabani pardasiga osilib turgan bo'lsa ham o'ldiringlar degan odamlar bo'lgan o'shalardan usmon roziyallohu anhu olib kelganda mana vahshiyni olib keltirilgan paytda ey rasululloh buni kechiring deganda de, rasululloh yuz o'girganlar yoqdan yuz o'girsa yana oldidan chiqqan ey rasululloh kechiring kechirim so'rab keldi rasululloh judayam rahmdil kishi edilar lekin ularni qilgan ishlari qanchalik hamza roziyallohu anhuni o'ldirib quloq burnini kesib qornini yorib jigarini chaynagan odamlar bular shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxiri qo'ymagandan keyin bo'pti ko'zimga ko'rinmay yur deb kechirganlar lekin u ketgandan keyin sahobalarga aytganki shu men yuz o'girgan paytimda bir kishi chiqib shuni boshini o'rmadida deganlar shunda sahobalar aytgan ey rasululloh ko'zingiz bilan bir ishora qilib qo'ymaysizmi degan tushunmyapmiz biz degan ko'zingiz bilan bir ishora qilib qo'ymaysizmi deganda payg'ambarni ikkita yuzi bo'lishi mumkin emas degan qarang shunchalik holatda men shuni aytmoqchimizki o'sha g'amiz degani ko'z bilan bunday qilib bir ishora qilishlik payg'ambar unaqangi xiyonat ko'z bilan qilmaydi borini aytadi degan bular musulmonlarni ustidan kulishligi ko'z bilan ishora qilib kulishligi hatto nima bo'lsa til bilan masxara qilishmi qo'l bilan urishmi ustidan kulishmi nima qilsa qilgan agar o'zlarini ahliga qaytib borsa ular butun xursand bo'lgan holatda shod bo'lgan holatda uyga qaytib borar edi lekin o'shalar qani hozir o'sha abu jahlu abu lahabu o'sha paytdagi izzat kursisida o'tirgan odamlar nima bo'ldi nechi yil o'sha holatda turdi arzimagan bir kunlar sanoqli bir vaqtlar ichida hammasi o'zini ketadigan joyiga xor bo'lib la'nati bo'lib ketdi lekin oqibat taqvodorlar odamlarniki bo'ldi hatto qiziq joyi shuki madinaga borib musulmonlar madinaga borib shunday bir rohat hayotda rasulullohni yonida yurib butun hamma joy endi izzat har kuni besh vaqt namozni rasululloh bilan o'qiydi jumada bir rasululloh bilan juma o'qiydi hayitlar hamma narsa shunday bir rohat bo'lgan holatda makka hayotini sog'ingan sahobalar umar roziyallohu anhu mana habbob ibn aratni chaqirib turib kel bir iymonlashaylik eslatgin oldingi holatimizni desa orqasi shunaqangi cho'g'da yotqizib orqasi taram taram bo'lib yirtilib ketgan bo'lgan orqasini yechib ko'rsatar ekan ya'ni madinada turgan holatda shunday makkadagi iymonni sog'ingan ana bu narsani oti iymon deyiladi alloh uchun inson turib berib haq uchun turib berishligi yutuq mana shunda o'zi asli yutuq degani kofirlar ustida de musulmonlarni g'alaba qilishligi emas g'alaba u yutuq bo'lsa kofirlar hozir yutuqqa erishib yotibdi degan gap bo'ladida yutuq degani haqda turish degani agar haqda turaolmasangiz bo'ldi yutqizdingiz degani bir o'zingiz bo'lsangiz ham agar haqda tursangiz yutuq mana shu shuning uchun ham bu yutuq maqsadmasligi uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyodan o'tgan paytlarida dunyoni eng katta imperiyalari rum bilan fors o'zini izzatida turgan edi lekin bu dinda shunday bir odamlarni tashlab ketdilarki rasululloh o'n yil o'tib o'tmasdan ikkala imperiya ham yiqildi butun dunyo musulmonlarni qo'l ostiga o'tdi o'n yilni ichida o'sha o'n yildan keyingi rasululloh vafotlaridan keyin o'n yildan orqaga qaytarsak rasululloh o'n yil madinada turdilar o'n yil madinada turgan bo'lgan yutuqlarni endi hisoblang qancha yutuq bo'ldi qancha odamlar islomga kirdi velfeth, wa odamlar ollohni nusrati kelganda to'da to'da bo'lib turib islomga kirdi e, makkada qanday holatda bo'ldi bular o'n uch yil yigirma uch yilki da'vat tarixini o'n uch yili makkada mana shunday holatda yashashdi urush deysizmi so'kish deysizmi bsqa rasulullohga har qancha tuhmatlar kazzob sehrgar majnun hamma nima tiliga kelsa gapni kohin deyishdi to'qima gapni yolg'onchi bu bo'xtonchi degan o'zini yonidan to'qib chiqaryapti borib kimlardandir ajamiylardan borib dars olib kelyapti degan hamma narsani gapirgan gə. hozirgi kundagi ahli botil gapirayotgan gaplarni hammasini ular aytgan tuhmatchi ham degan bulardi sehrgar ham degan aka ukani o'rtasini ajratadi o'rtaga fitna tushiradi odamlarni tinchligini buzadi hamma gap gapirilgan hamma gap gapirgan rasulullohni haqiga hatto namoz o'qib turgan paytlarida kelib bo'g'ib rasulullohni shunday qattiq bir aziyat yetkazgan paytlari bo'lgan qur'on o'qisalar rasulullohni oldiga kelib turib baqir chaqir qilrekan shunday cha baqiravergan hammasi atrofdagi odamlar eshitmasin deb shu darajada bo'lgan agar qur'on o'qisa odamlarga eshittirgani qo'ymagan birorta odam makkaga kelsa birdan yugurib borsob o'shani oldiga borib rasulullohdan ogohlantirgan mana bu sehrgar buni gapiga ishonma shunchalik gapga ustaki bir marta gaplashsa seni aynitib qo'yadi o'shanday deb ogohlantirib hattoki ba'zan tufayl ibn amir davsiga o'xshaganlar qulog'iga paxta tiqib olgan shuni gapini eshitib qolmaydi keyinchalik o'zini qilgan ishiga o'zini haypi kelib voy qurib ketgin tufayl sen bir shoir aqlli odam bo'lsang so'zni yaxshisi yomonini bilsang bir eshiti gaplashib ko'r yaxshi bo'lsa qabul qilasan yomon bo'lsa bilasanku haq bilan nohaqni deb keyin borib rasululloh bilan bir gaplashganda shunday iymon uni qalbiga kirgan ya'ni bu narsani o'zi bo'lmagan bu holat agar makka holatini biz yaxshilab dars qilib o'rganib chiqadigan bo'lsak bu biz uchun juda katta bir madrasa katta bir darsni o'rgatadi bizga agar ularni ko'rsa iymon ahlini ko'rsa ana ular adashganlar deb aytadi inna ha ula inna takiti bilan ha ula i ishorasi bilan ladolundagi lomni takidi bilan aytyaptiki jumla ismiyani takiti ya'ni ana shular adashgan haqiqiy adashgan odamlar mana shular degan yana kimni de aytyapti deng olloh tarafidan vahiy kelib turadigan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni <laughs> o'zi dollun kalimasi dollun arab tilida dolla degani ilmda adashishga aytilnadi agar ilmda xato qilsa dolla deyiladi adashish agar amalda xato qilsa bu g'avoyatga ketish ki degani g'ovin degani nima adashishga amalda xato ketadi odam zalolatni ziddi ilmda to'g'ri yurishlikni ziddi hidoyat g'avoyatni ziddi rusht shuning uchun ham xulafa al mahdiyin deyiladi fil fil amal mahdiyina ilm ya'ni amalda rushtda turadigan va ilmda to'g'ri bo'ladigan bular ho ular adashganlar degani ilmda adashgan deyapti xuddiki qurayishni ilmi bordek o'ziku bir baloni bilmayditgan odamlar hech narsa yo'q rasulullohga olloh tarafidan vahiy kelib turibdi va rasululloh haqida borib yahudlardan so'raganda ham yahudlar ahli ilmlar bo'lgan ular qarangki shunchalik badbaxtligidan rasulullohni so'ralinganda ular aniq bilgan tanigan o'sha odam chiqibdida degan lekin yo'q yo ular sizlar undan ko'ra haqlisizlar sizlar bilganlaring to'g'ri ular botil degan fatvo chiqarib bergan ularni rasulullohni noto'g'ri deb fatvo chiqarib bergan vaholanki tavrotda yozilgan ismi bilan sifati bilan o'zlari bilib turgan kishini kelgan paytida ular fatvo chiqarib berdi noto'g'ri mana shu odam deb ular fatvo chiqargani bilan rasulullohni yo'li yopilib qoldimi kimga ziyon berdi o'sha fatvo chiqarishligi bilan o'zlarini o'zlari mahrum qildi hozir ham xuddi shunday bu dinni tabiati shuki olloh subhanau va taolo bu dinni nozil qildi butun dinlar ustidan olloh buni ustun qilishlik uchun olloh taolo dinni tushirdi bu dinni tabiati shu bu din mana shunaqaki bu dinga kim qarshi chiqsa uni bo'ynini sindiradi olloh taolo faqatgina qarshi chiqqan odam o'ziga o'zi qiladi bunga ergashgan odam o'ziga foyda oladi qarshi chiqqan odam o'ziga zarar qiladi <laughs> <laughs> ular musulmon odamlarga ularni ishini hisob kitob qiluvchi qilib qo'yilmagan ular senga nima sen kimsan o'zi deydigan gap bu yoki mo'minlar ularga hafiz qilib nima bi musaytir deganidek mo'minlar ularga hofizas emas ya'ni bu deganiki sizlarni ularni qilayotgan ishiga nima uchun bunday qilyapti bunday qilsa bo'lmaymidi bu u, u bizni qo'limizdan kelayotgan narsa emas mo'minlarni qo'lidan kelayotgan narsa emas bu bu olloh subhanauva taoloni ularni o'sha nimasiga urib qo'yganligi betafiq bo'lganliklari agarda hafizin agar mushriklar deydigan bo'lsak mushriklar mo'minlarni ustida hofiz emas ya'ni bularni hu ular adashgan bu unday qilgan bu bunday qilgan deydigan ish senga emas degani ularda bir na kitob bor ularda yo'l ko'rsatadigan na bir ilm bor na bir boshqa bir narsadan asorat bor hech narsa bo'lmasdan turib o'zlaricha o'zlari mana odamlar adashgan deb turib odamlarga ko'rsatadi yana alloh subhanahu va taolo voqelikni tushuntirgandan keyin musulmonlarni holatini aytgandan keyin yana oxiratni oqibatini eslatyaptiki bu unga ungacha bo'lgan narsani buyerd ahamiyati yo'q mayli u musulmonni olib kelib turib ular o'ldirsin mayli yurtidan quvib chiqarib yuborsin buni ahamiyati yo'q ahamiyatli narsa oxiratda bo'layotgan narsa shuning uchun ham mana yosin sohibida ham aytilinadi qishloq ahliga biz payg'ambar yubordik u payg'ambarlar da'vat qilib turgan paytda odamlar uni yolg'onchi deb turgan paytda qishloqni bir chekka tomonidan bir odam kelib turib o'sha nimada uzun qissasi bor hamma buni biladi shu odam payg'ambarlarga iymon keltiringlar deb aytib turganda ular bilan tortish bo'lib turgan paytda alloh taolo o'sha oyatda şey, aytyaptiki u odamga aytildiki jannatga kir deyildi demak nima bo'lgan bu yerda şey u odamlar buni o'ldirgan bu o'ldirgan ana shu o'ldirganligi aytilmayapti birdan jannatga kir deyapti alloh taolo unga u jannatga kirgan holatda ham gapini qarangqani edi qavmim bilsa edi meni shunday ikrom qilganligini deb yana uni umidi odamlarga qavmiga bir haqni bildirishlikni umid qilyapti o'lgan joyida ham demak bu narsani bizga ahamiyati yo'q inson o'lishligi yoki kambag'al bo'lib qolishligi qiynalib qolishligi yurtidan quvg'in bo'lib chiqib ketishligi va kasal bo'lib sog'ligidan ajralishligi va hokazo va hokazo qancha musibatni ayting buni ahamiyati yo'q buni ahamiyatli narsa oxiratga borganda ollohni oldiga turganda xuddi aytganimiz kabi ertaga chang bosilsa bilasan tagingdagi otni eshakligini bo'lmasa bu dunyodan hamma ham o'tadi boy ham o'tadi gado ham o'tadi shoh ham o'tadi gado ham o'tadi boyu kambag'al hamma o'tadi ollohni oldiga borganda faly qiyomat kunida iymon keltirgan odamlar kofirlarni ustidan kuladi rivoyatlarda aytilgan ekanki kofirlarga do'zaxda bo'ldi ozod bo'ldinglar chiqinglar deb do'zax eshigiga qaratib ularni chiqinglar deganda hammasi shuyarqarab yugursa yetib boray deganda do'zaxni eshigi yopilib qolar ekan mo'minlar bu yoqdan ko'rib turar ekan jannatda turgan holatda ularni mana shunday bir ahmoq bo'lib yugurib yurganligini olovni ichida sakrab chopib yurganligini ko'rib o'shanda kuladi bular mana bu narsa alloh subhana va taoloni bir ne'matiki hali bir kun keladi bizni oldimizda mana shunaqangi narsalar ko'rsatiladi alal aroiki yanzurun ular so'rilarni ustida yonboshlab o'tirib qarab o'tirgan holatda bo'lishadi ya'ni so'rilar ustida ba'zi sifatlarda keladi so'ralarda yonboshlab o'tirishliklari keladi so'ra aroik degani bu ham qulay o'tiriladigan ham yonboshlab yotib o'tiriladigan bir so'ralar baland baland so'ralar jannatdagi o'sha so'ralarda o'tirgan holatda do'zax ahlini do'zaxda qanday azoblanayotganligini ko'rib ustidan kulib o'tiradi degani biz bu dunyoda birovni ustidan kulishlikdan qaytarilgan buni otini shamata deyiladi birovni ustidan kulishlik degan narsa lekin oxiratda bu narsaga ruxsat berilganligi bu narsa ne'matni tamomiy ko'rinishligi chunki oxiratda taklif yo'qotilgan bo'ldi tugadi hamma narsa faqatgina ne'mat shu nimet, ne'matlardan biri mo'minlarga shunchalik azob berib allohga kofir bo'lgan odamlarni do'zaxda kuyganligini musulmonlarga ko'rsatib qo'yilishligi haltvibal kufaru makanu alun olloh taolo surani oxirida aytyaptiki kofirlar qilgan narsalariga jazo oldimi jazo oldimi degani bu istifhom taqririy deyiladi ha albatta jazosi oldi inson shoshiladi bir odamni qarg'aysiz bir narsa bo'lsin u bo'lsin bu bo'lsin siz qo'yib bering olloh va taolo o'zi kim nima amal qilgan bo'lsa o'sha amaliga yarasha yaxshi jazo beruvchi maliku dayyan ollohni o'zi bo'ladi hech bir odam qochib qutulolmaydi birorta odam birorta aytgan gapidan ustalik bilan chiqib ham ketolmaydi qutulib ham qololmaydi hali oxiratga borishdan oldin shu dunyoni o'zida biz ko'rib qolmayapmizmi buni qanchalik darajada o'zini butun zo'ravonman deb yurgan odamlar qanday holatda vafot topayotganligini hali bu bu dunyodagisi oxiratga borganda ollohni oldiga borganda alloh taolo Allah, hamma odamlarni avvalgiyu oxirgilarni hammasini tiriltiradi hammani ruhi jasadiga qaytib keladi odamlar bitta bitta olloh bilan hisob kitob qilishadi birorta odam qolmaydi olloh bilan o'rtasida tarjimon bo'lmagan holatda alloh taolo u odamni hisob kitob qiladi qilgan amallaringizni hammasi haqida so'ralinadi mana bu narsa butun bizni hayotimizni haqiqati shu mo'minlarni ahvoli shu kofirlarni ahvoli shu biz qisqacha hozir aytganimiz shuki bizni mana shu eng katta kerak bo'layotgan biz uchun kerak bo'layotgan narsa makki oyatlarni bugungi kundagi voqeaga qanchalik darajada mos kelishligi bizga bu narsa katta foydali ilm va sabot beradi insonga bir xursandchilik beradi ilmda iymonda inson mustahkam tursa alloh subhana va taolo unga qanchalik katta ne'matlar berishligi va'da qilingan bu odamlarni vaqtini olish uchun bir ertak matal emas bu narsa bu hazil narsalar emas bu olloh tarafidan insonga berilingan bu xabar kimki agar shuni yaxshi ko'rsa haqni yaxshi ko'rsa qabul qilsin yaxshi ko'rmagan yoqtirmagan odam buni qabul qilmay o'zini yo'lida ketsin har bir odam o'zini tanlagan narsasiga qarab ketadi alloh taolo hammamizga foydali ilm bersin alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin iymonimizda sobit qadam qilsin hammamizni qiyomat kunida farozlarimizni og'ir qilsin nomay amallarimizni o'ng qo'ldan beriladigan odamlardan qilsin nabiyinlar siddiqinlar shuhada va solihinlar bilan birga firdavut jannatlarda birga qilsin robbuna <laughs> taala ala va alam ilaha صلى الله وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته